Bilaman, Raider Minecraft bo'ldi. Bu shader bilan o'ynaymiz. 5-qism. To'ydaylar. Maskaga e'tibor bermaysizlar, dahshat maska emas endi. Keyin. Aslaha dahshatmi bo'ldi? Turing. Mana endi gapirsak bo'ladi. Yaxshimi ishlanglar bo'ladimi? Mandan so'rasanglar ishlarim yaxshi hammasi. Bugun biza g'o'rga tushamiz o'zi. Mayli, aslahalarni kiyamiz. Ketdik. Tak. Uyga kiramiz. Mana uyga ham kirib oldik. Tak. Pechka. Sandiqdan oladigan narsam yo'q, emas hech narsa. Tak, endi bo'ldi. Ishlash kerak emas, bir lapata temirdan o'zimga soldim. Topor qanday bo'ldi, chiroylimi, boltani. Temirdan hammasi. Oldingi videoda temir topgandik. Shuni yasab oldim. Bu meni otim. Oo, quyosh botishini kuzatish. Ha, mayli, quyosh botishi kerak emas bizga. Ha, fakelam yo'qmi? Ha, mayli, fakel tashiymiz bo'ldi. Tak, fakel. Sizlar bolalar kanalga obuna bo'linglar, videoga like bosinglar. Yo'llar ketamiz. Kechqurunmi bizaga, ertalabmi? Farqi yo'q. Qo'ymaman g'ayri. Mototsiklda yuribdi. Ha, mayli, e'tibor bermaymiz. Biz hozir oldingi safar tushgan g'orimizga tushamiz. Qishloq nima qilyapti bu yerda? Ha, mayli. Ye. Endi bu yerda katta g'or yo'q ekan, shunga endi pastga qaziymiz. Tak, mana shundan qilsam. Yo, bu yerdan nima qazigandik? Ko'mir. Ko'mir qazigandik bo'ldi. Tak, mana shundan qaziyim ekan. Mana shundan. Mayli, unda qaziymiz bo'ldi. Iya. Ketgan olay. Tak. Qaziymiz yana. Katta g'o'la chiqib qolsa yaxshi bo'lardi. Oh my god. Oh, nima bu? Oltin, temirmi? Ya, oltin ekan bu. Yaxshi. Tak. Endi bo'ldi, olmos. Olmos topishimiz osonroq bo'ladi, chunki biza g'o'rga tushdik. O'ta temir bor ekan, bitta bor ekan. Ikkita oltin topdik, bitta temir. Mayli. Tak, bitta hech narsa yo'q. Bolalar, agar mana shu videoda olmos topsak, video mis mana shu tugaydi. Yo-moyo, olmosmi? Qizimiz. What the fuck, bola. Yo-moyo. Nimaga qo'yay? Uxti. Nechta bor edi yerda? Qishmadan 4 ta. Orqasida yo'qmi? Bular bizning birinchi olmosimiz topildi. Aytmagan. Oh. Temir bu, oltin bor ekan bu yerda. Qazimiz lekin 4 ta. Olmos yaxshi. Yana topsak qani endi. Oltin. Oltin ham kerak. Oltin bor ekan. Keyin bu yerda temir bor ekan. Mayli. Pastroqqa borish kerak. Hali yana g'o'r katta ekan. Ancha. Mayli, o'ran qazib olamiz. Buniyam, bunisini ham. Yana bitta bor ekan. Mayli, bizga kerak emas, olmos bo'lsa bo'ldi bizga. Oltin kerak emas. Pastroqchilik. Yo-moyo, bola yana olmos. Yo-moyo, orqasida bormi? Orqasida ham bor ekan. Yana bormi? Nechta? 8 ta. Хорош. Wallah. Так. O, tepa. Tepada ham qarab turish kerak. Давайте, mana tepada ham olmos chiqdi. Bo'ldi, qazib olamiz, qazib olamiz. 12 ta olmos. What the fuck? Men boyman, men boyman bugundan boshlab. Ha, mayli. Endi g'o'ri pastga tushamiz, mayli. Yana olmos bo'ldi. Nima bu? Orqasida ham bor ekan. Ё-моё. Uni What? Ё-моё, bo'la ham bor ekan. What the fuck? Ye. Mayli. Temir qazib olaylik. Voy, voy, bo'ldi. 19 ta olmos. Qaranglar. 24 ta kerak full aslaha uchun. Так, 5 ta ham olmos yig'sak, full aslaha olamiz. Bu yerda ham bor ekan, bu yerda temir bor ekan. Mayli, temirni qazib olamiz. Tezroq, tezroq qaziymiz. Bu nima desam, man bu ko'mir. Ha, mayli, bo'ldi. Tezroq temirlarni qaziymiz. Nimadir yozib turibdi. O, lava bor bo'lsa kerak. Bo'ldi, yana olmos bo'ldi. Olmos. Так. Nechta bor? Ikkita ko'rinyapti ichkarida ham bo'lsa, masalan. Dahshat qiladi. Lavaga tushib ketish kerak emas. Menga olmosimni ber. Mayli, sekin. Qaziymiz. Temirli кирка, лопата. Ё-моё. Endi olmos tushib ketdi, bo'ldi bittasi. Ha, mayli, bu yerda yana bor lekin. Lekin achyapman. Mayli, qaziymiz. Qaziymiz, vo. Tushib ketma. Что-то баг bo'lyaptimi? Qaziymiz, vo. O, yana bitta bor ekan. Хорош. Qaziymiz. Tugadi. Endi mana shu pastni shunday turib yetirdilarni qilsam, ichiga kiraman. Mana shu bilan 24 ta bo'ladi. Хорош, oldik, bo'ldi, bo'ldi. Full aslaha uchun oldik, bo'ldi. Bo'ldi, bu yerdan uchtakka roshlash kerak. To'ta anta ham bo'ladi. Temir. Endi qanaqa bo'laman? Mayli, qaziymiz. Olmadimmi? Ishlatib. Bir 10 yil yo'g'onimni ishlatgan bo'lsam. Olmos. Так. Pastda nimadir bormi? Qorong'uda qaramaman, mayli. Ya, non yeb olamiz. Juda tilim ham aylanmayapti-da, olmosni ko'rib. Endi ichga kiramiz. Qaziymiz. Biz o'zimizni taktikadan. Pastda nima bor ekan? Mayli, sekin surish kerak. Bo'l. Sekin endi ne rasmini chizish kerak. Bo'la, yana olmos. Orqasida ham bor ekan. Ё-моё. Bo'la. От души lekin. 34 olmos. Ё-моё. What the fuck? Butun umrim avlodimga yetadi bu olmos. Juda endi avlodimga yetmasa ham mayli, o'zimga yetadi. Так. Olmos ham qara, qara, qara. Tok, tok, tok. Mayli. 34 olmos. 24 ta. Bu yoqqa ham borib ko'raylik, bu yerda nima bor? Suv bor ekan bu yerda. Temir, endi qizig'i yo'q. Chunki videomiz mana shu yerda tugaydi-yu. Mana shu qismda. Hech narsa yo'q ekan. Mayli. Зато biz olmos topdik bo'ldi. Shunga ham xursand bo'lishimiz kerak. Mayli. Так, yana bizga nima kerak? Mayli, bu temirlarni qazib olamiz. Mayli, bu temir ham zarari yo'q. O, pastda bor ekan. Так. Так. Bitta oltin bor ekan, bu nima? Вот g'ormi? O, pastda g'or ekan. O'tga tushish niyatim yo'q. Olmos yetadi o'zimga. Iya. Так. Mayli, oltinlarni qazib olamiz. Oltin olmaysiz emas oltindan. Lekin mana shu yerda tugaydi videomiz. Mayli. Mayli, ketamiz, bolalar, qizig'i yo'q. Bo'ldi. Shuncha narsa oldikmi, oldik, bo'ldi. Ketamiz endi. Bitta qoringa. Qayerdan chiqqanini mana shu yerdanmi, bo'ldi. Oltin borga mayli. Mana shuni olib olsak, bo'ldi, ketamiz. Так, bundoq qilsam. Endi bundoq qilsam, hozir. Bundoq qilaman. Chiqaman. Bu yerdan quyonni rasmini chizish kerak. Nimagadir tilim aylanmayapti. Shuncha olmozni ko'rib, albatta tilim aylanmaydi. Huh. Jonajon uyimga qaytaman. Так, Enderman. Bizga zarar tegmayapti. Biz ham uni o'ldirmaymiz, kerak emas. Boshimga uraman o'ldirib. O, bular jonajon uyim. Sen meni sog'indingmi? Men 34 ta, 34 ta, ha, 34 ta olmos bilan qaytyapman uyimga. Bir tiyin ham narsa, olmosim yo'q edi. Mana uyga 34 ta olmos bilan qaytyapman. Men boyman. Ha, mayli, bo'ldi. Так, bu nima bor ekan? Endi olmoslardan yasash vaqti keldi. Maslahalarni kerak emas. Qo'yamiz. Qo'yamiz. Так. Oltin qo'yamiz. Ikkita kerak, ikkita. Nimadir mana shu pechkam bo'lyapti-da, nimaga unaqa? Shu birinchi qismidan beri mana shunaqa bo'lyapti pechkam. Ha, mayli. Man xafa emasman, chunki 34 olmozim bor mani. Endi yashash vaqti yonma-yo, nima aytolmayapti, bo'ldi. Mayli. Endi bizga daraxt kerak. Daraxt emas, cho'p kerak. Daraxt kerak. Так. Tezroq yashaymiz. Qani? Bo'ldi. Endi oh my God. Dahshat u. Ha, mayli. Mana oyoq kiyimi va endi bizaga kerak emas bu temirlari. Lekin bizga xizmat qildi. Buni o'tga asrab qo'yamiz, esdalik. Endi bizning yangi bronyalarimizni kiyamiz. Oh my God, dahshat. Yo'q. Mayli. Qilich. Топор. Кирка. Лопата yasaymikan? Yoki ketmon. Mayli, bizga kerak emas ikkalasi ham. Лопата yaxshiroq ekan. Ha, mayli. Mana qo'yamiz, mana. Endi bizning to'rtta кирка m bor. U kerak emas bizga. Ularni qo'yamiz. Cho'tta кирка si menga yoqmayapti-da. Bizga kerak. Bundoq qolsam, kartoshka kerak emas. Так. Endi ko'chaga chiqamiz. Yonmay yo'q. Ustimi? Usti. Mayli, keyin qaraymiz. Chunki videoni mana shu tugaydi. Так, mana mening 2 qavatli uyim. Fermacham bor va otim. Keyin mana так. Mana mening bronям olmosli. Вообще бомба. Yana olmos qo'limda turibdi. Qilichi bilan undan ham вообще bomba. Bu кирка sini aytmasam bo'laveradi. Топор i вообще. Ha, mayli, bolalar. Video mana shu tugaydi. Layk bosinglar, obuna bo'linglar. Videoga layk bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Sizlar bilan men Reyder bo'ldim. Mayli, unda ko'rishguncha.